Akrobat. Bu akrobat oyuncağını yasaz juda ham oson. Bunun için karton qog'ozi, qaychi, igna ip, yelim, chopcha va rangli qalamlar kerak bo'ladi. Bunun için iki qavatli karton qog'ozga akrobatimizni chizib olamiz. So'ngra qaychi bilan uning yelkasini, qo'l va oyoqlarini, gavdasini qirqib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi akrobatimizni hamma joylarini yig'ib olamiz. Endi akrobatimizga igna bilan teshib olamiz. Mana tayyor. Endi akrobatimizning gavdasiga yelim bilan chopchani yopishtirib olamiz. Tayyor bo'ldi. Endi igna ip bilan yelkamizning qo'lning pastki qismiga tikib chiqamiz. Shunaqa tarzda boshqa qo'lini ham tikib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi yelkamizning akrobatimizning gavdasiga tikib chiqamiz. Shunday tarzda boshqa qo'llarini ham va oyoqlarini ham tikib chiqamiz. Mana akrobatimiz tayyor bo'ldi. Siz bemalol qo'l va oyoqlarini qimirlatishingiz mumkin. Endi rangli qalamlarimiz bilan akrobatimizni bo'yab olamiz. Mana akrobatimiz ham tayyor. Agar siz chopchani qimirlatsangiz, u juda ham chiroyli raqsga tushadi. Siz bemalol do'stlaringiz bilan yasab, har xil raqsli o'yinlar o'ynashingiz mumkin. Buni qarang, bu juda ham chiroyli akrobat. Uning sochlari juda ham uzun va chiroyli o'rilgan. Agar siz chopchani qimirlatsangiz, u chiroyli bharatnatyam raqsiga tushadi. O'zingizga ham shunaqa chiroyli qo'g'irchoqni qilib oling.